Xo'sh, xullas. Voy. Merga narsalar olib borishim kerak edi. Bugun soliq yig'ish kerak. Davay, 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 davay. Hammasini berish kerak. Merga soliq yig'ish payti. Endi bularni yig'ib qo'yish kerak. Uyimda ketmonim yo'q. Hozir tekislab qo'yaman. Qarab tursam bo'ldi. Va mana tayyor. Endi ekib chiqaman. Tez, tez, tez soliq, soliq, soliq. Merga soliq olib bormasam, ambulatoriyaga admin qiladi. Davay, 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 davay. Ay, nima qildim? Bu yerga buni ekishim kerak edi. Tez, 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 tez. Kech qolibman, tez. Bugun olib borishim kerak edi. Tez, tez, tez. Tez. Mana buni chekkaga tashlab ketaman. Kimdir top. Kimlarni uyi keyin sasib ketadi. Endi merni oldiga olib borishim kerak. Qayerda edi merni uyi? Mana topdim. Endi boramiz shu yerda. Ha, salom mer. Ha, alaykum assalom. Ha, men soliq olib keldim. Ha. Ha. Ana yerga qo'yib ket. Maylimi? Xo'p, xo'p, mayli. Hozir mana bu yerga qo'yishimiz kerak ekan. Yerni o'zi olib olar ekan. O'zi aytdi. Bo'pti, mer, yaxshi o'tiring. Xo'p, xo'p, mayli, sen ham yaxshi o'tir. Xo'p. Endi Voy, Rahbar Gaming. Sen chaqirdingmi? Ha, ha, men. Ha, nima bo'ldi? Menga gul olib kela olasanmi? O'zi nimaga? Ha, uyimga kerak edi. Ha, mayli, mayli. Nechta? Bir 5tacha yetadi. Ha, bo'pti. Xo'p, bunga gul kerak bo'lsa, mana bu birinchi gul. O, qalaysan? Bolalar yeb qo'ymabdi, mana bu ikkinchi gul. Ya, bu yeshini yop. Yo'q, mol chiqmasa. 5 xil gul degan. 5 xilni qayerdan olaman men? Mana 3-xili. Mana 4-xili, mana 5-xili. Yaxshi o'sha yerda bor ekan. Mana shu yer edi uni uyi menimcha. Qo'y, yetarli. Mayli, mana bu yerga qo'yib ketaman. Sandig'iga solib qo'yaman undan ko'ra. U temirchi ekan-da. Bo'pti, men ham uxlayman. Xo'p, shinamgina uyda yotaman. Charchab ketdim. Kitob o'qiyman. Uxlaverib charchadim. O'tiramizda kitobim. What? Obuna? Obuna? Kitobda chiqdi, obunachilar. Obuna bo'lib qo'ying siz ham. Mayli. Yerga 3 kunda bir sog'liq berish kerak. 3 kunda endi o'sadimi, o'smaydimi? Hech kim bilmaydi. Endi hoy jitel. Ha, nima deysan? Uyingga kecha gul olib kelib qo'ydim. Ha, rahmat. Qayerda gullar? Uyingni sandig'ini ichida. O, rahmat. Xo'p. Sho'xlik qilgim kelyapti. Yo'q, uni qilmayman. Xo'p, endi nima qilamiz? Odam zerikib ketdi. Go'limni jig'iga tegsammikin? Yo'q, bo'lmaydi. O'ldirib qo'ysachi. Yo'q, buni qilmayman. Topdim mana bu. Qo'y. Ha, nima deysan? Sen boshqa qishloqdan kelganmisan? Ha, uravermasangchi. Ha, bo'pti, uravermayman. Tuyalaring qani? Ha, yo'qotib qo'ydim. Tuya topib ber. Topib bera olasanmi? Ay, yo'q. Yo'q, qanisi? Tuya topib bera olmayman. Lekin seni qanaq qo'y, o'xshamadi. Voy, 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 voy. Lekin seni qamab qo'ya olaman. Bor anetga, bor. Xo'p. U mana bu o'tib ketdimi? Qani uni uyda sandiq. Oy, uyimda nima qilyapsan, o'g'ri? Ey, yo'q, qol, ey, o'zi uyingda hech narsa yo'q. Yana baqirasan, bor, yo'q, qol, ey, o'sha yerda o'tir. Xo'p. Endi o'rmon aylanaman. Zerikib ketdim. Gullarni hidini hidlab. E, bittadami? O. Zo'r ekan hidi. Xo'p. Qo'limga gul olib hidlayman. Buniyam hidi zo'r ekan. Bo'pti, endi uyga qaytaman. Sekin qaytaveraman. Mana bu yer. Mana shu yerni polni tozalashim kerak. Voy, qornim ham ochib qolibdi-ku. Hoy, yetil, ovqating bormi? Kimni kuzatyapsan? Ha? Shu kunlaringcha ovqat bermayman, yo'q qol. Ha, mayli, bermasang berma. Ketdim. Oy, oy, oy. Hozir seni urib o'ldirib qo'yaman. Yana menga to'ngil. U mana bunda ovqat bo'lishi mumkin. Hoy, hoy. Ha, nima deysan? Bo'pti, yo'qol. Endi yo'qol qo'y. Uylardan kirib ovqat so'rab ko'raman. Bunda yo'q. To'xtang. Ularni bichani bor-ku, yo o'shandan ovqat yasasa bo'ladi. Ketdim, ketdim. Yo'q. Nima?